Quzg'un o'sha oqshom ozod bo'ldim deb o'yladi. O'z uyi tomon uchdim deb o'yladi. Adashdi. Bir umr davom etadigan yolg'izlikka qarab yugurdi. Quzg'un o'sha oqshom o'z o'limi tomon yugurdi. Oyimni tashlab ketmayman. Qo'yib yuboringlar. Bugun kechasi ketamizmi, oyi? Ha, o'g'lim. Biz endi bu yerda boshqa qola olmaymiz. Unda uyimizga kim qaraydi? Qushlarni kim boqadi? Qo'yib yuboramiz. Majburmiz. Quzg'unni o'q. Pichoq yarasi. Afta halokat yo kaltak o'ldirmadi. Quzg'unni tashlab ketish o'ldirdi. Voz kechish o'ldirdi. Bu yerda hech kim yo'q, og'a. Ketishgan. Baribir shu yerga keladi. Bittangiz shu yerda qoling. Qo'limizdan qochirmaylik. Xo'p, og'a. Serialning davomini barcha sonlarini to'liq ko'rishni istaysanmi? Unda Biz TV mobil ilovasini bepul yuklab ol va aksiyada ishtirok etib pullik obunadan ham tekinga foydalan.